Botirjon, mana shu modelingizni bizni Instagram sahifamiz obunachilariga necha pul qilib berasiz, uka? Aka, Instagram sahifasi men bilan obunachilar uchun 3 million so'm qilib beraylik, aka. Ya 3 million qimmat, uka. 3 million o'ta qimmat. Sal tushing. Sal tushing. Aka, bo'pti, 2 million 800 ming so'm qilib beramiz. Ya 2 million 800 ming so'm emas. Men sizga hozir, uka, bitta narx aytaman. Agar ana shu narxda beradigan bo'lsangiz, shunday kanalga qo'yaman, uka. Hop. Agar bermasangiz, shunday videoni удалить qilib yuboraman. Qo'lda bering. 2,5 milliondan qilib berasiz mana shuni, uka. Aka, ozgina qilib qoladi. Hop, yo'q, Botirjon. Bo'lsa bo'lsa, haqqa bo'lsin, uka. Qilib qoladi, aka, расход lari bor. Mazak. Xudo xohlasa, chiroyli holatda, aka. Arzon qilib qo'ysam, Qarang, arzon ketadi deb o'ylayman. Qarab turing. Siz ustasiz. Mana misol dehqonsiz, uka. No. Siz bu narsani yetishtirib chiqaraverasiz. Bo'lsa bo'lsin, xalqqa bo'lsin, uka, xalq mazak qilsin. 2,5 milliondan olsin, nechta bo'lsa ham. To'g'ri. 2,5 million so'mdan xohlagan rangida cheklanmagan masofa yetkazib beradi. Faqat bizga obuna bo'lgan Faqat bo'lishi kerak. Mebelchiga obuna bo'lishi kerak. Gap yo'q. 2,5 milliondan mana shu komplekt tavsiya qilamiz. Размер nechiga nechi pul? Xo'p, размер 320 ga 220, komplektida ikkita pufigi bor. Mana shu turishi 2 million 500. 2 million 500 ming so'm. Stolini eng arzoni nechi puldan nechi pulgacha ketaveradi? 400 ming so'mdan boshlab 1,5 million so'mgacha yetkazib beramiz. Gap yo'q, do'stlar, telefon qilinglar, mana shu modelni 2 million 500 dan оптом narxda chiqarib beradi. Endi mana bu yerda zo'rini olaman deganlarga bitta zo'ri bor. Buni ham video uzmasdan ko'rsataveramiz. Buni ham zo'r chiqibdi, uka. Gap Xo'p, so'z bo'lishi aka, mumkin teddi emas. Material trendda bo'lyapti hozir. Yumshoqqina, gilamga o'xshaydi ba misol, aka. Yumshoq material. Yumshoq material, aka. Yuvib Gap ishlasa yo'q. bo'lgan bu ham мощный material, aka. Турецкий material bu. Турецкий material, aka. Nechi pul? Xo'p, aka, komplektini, komplekt demaylik, xo'p. Уголок o'zini aytaylik, 3,5 million so'mdan, aka. 3,5 million. Bo'lsa bo'lsa 3,5 million Lekin so'm. bu ham arzon, do'stlar. Mana shu material qoplangan bu modelga bu narx ancha arzon, sifatga qaraganda narx arzon. Stolimiz nechi pul? Xo'p, stolimiz 700 ming so'mdan. 700 ming. Shunda общий 3 million 300 bu bo'lyaptimi? Yo'q, 3,5 million 3,5 so'm million. Уголок imiz bo'lyapti. 4 million 200 bo'lyapti. 4 million 200 ming so'm stoli bilan komplekt hozir. Komplekt olaman degan.